Assalomu alaykum. Vostok TV kanali yana siz bilan birga. Bugun biz ana dam olishimizga aylanishga chiqdik. Eslaringizga bo'lsa bizlar sizlarga g'ozlarni kelib oziqlantiruvdik, ko'rsatuvdik. Kanalimizda birinchi video, ikkinchi video yangi toza ochilgan payti ozib berdilar, muzlagan. Va bu yerda hozir ko'rasiz qanday holatda. Bizlar kelib biz ana shu yerda g'ozlarga oziqa beruvdik. Ozib ber qattiq qo'ygan. Muzlagan. Va bu yerda ko'rib turganingizda aylanishyapti. Hozir kankida uchishyapti ko'rayotganingizda. Ozularga yaqinroq bo'lib, tomondan olamiz. Bizda yangi ilachasini ham bezatishgan. Ko'rib turganingizda. Bizni domimiz. Shu dom. Bugun 7 dekabr. Havo sovuq, harorat -13 gradus. Mosnu ustidan yuramiz. Oziqlantiramiz. Qo'ymasam bo'lib o'tam. Asta-sekinlik bilan kelyapti. Pastdagilarga ham ko'rib turganingizda kabutarlarga oziqa berdik. Kanalimizga yangi bo'lsangiz albatta podpisatsa va qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang va yaqinlaringiz safiga qo'shiling. Aziz shu kanalimizni tomosha qilayotganlar, podpischilarimiz, mehmonlar, albatta bitta like bo'singlar va o'z fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Bu bizga motivatsiya beradi va biz bundan ham chiroyli va kachisimli videolar olishga harakat qilamiz. Agar sizlarga biron xil
ideya, fikr bo'lsa, albatta yozib qo'yinglar, bizlar uni o'qiymiz va harakat qilamiz. Agar iloji bo'lsa, shunaqa video olishga harakat qilamiz. Biz bilan qolganingiz uchun, bizni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun sizga rahmat, sog' salomat bo'ling.